ong osti bilan ishlovchi mutaxassis professional tohirjon esonovning shogirdi e'tiqodlar bilan ishlovchi mutaxassis va oilaviy munosabatlar bilan ishlovchi mutaxassis o'ziga bo'lgan ishonchni tiklash va shu o'rinda barcha salbiy hissiyotlardan qutulishni o'rgatish assalomu alaykum yaxshimisizlar hammaga xayrli kun xo'p mana bu qarshimdagi mana bu yigit Assalomu alaykum, ismi muhammad yonidagi akasi bo'lar ekan, qashqadaryodan ketdi andijonga naqsh shogird bo'laman deb mana уje umumiy qiymati umumiy qiymati 29 million 250 ming so'm bo'lgan shartnomani imzoladik mana xudo xohlasa mana darsni boshlaymiz. assalomu alaykum avvalambor mana ko'rib turganingizdek professionalni mutaxassis ustozlarga o'qib ilmlarni olib ilmlarimizni sizlarga ulashyapmiz barcha yurtdoshlarimizga ong osti bilan ishlovchi mutaxassis ya'ni barcha munosabatlar o'ziga bo'lgan ishonch tushib ketishi kimlardandir achchiq'lanish nafratlanish va hokazo qabul qila olmaslik salbiy hissiyotlardan qutulishni o'rgatish bular bo'yicha professionalniy bo'lib o'rganyapmiz inshaolloh barchasini sizlarga o'rgatamiz o'z fikringizni kommentariyaga qoldiring